Ulug' Tengri taolo oti bilan assalomu alaykum aziz va qadrli televizion ko'ruvchilari. Xabarlar dasturimizga xush kelibsiz. Bugun shanba 1399-yil sumbula oyining 29-chisi. Soat xabarlar tafsiloti bilan men Muhammad Sharif Razoq, Yor Bek TV yoyillarida. Jauzjon viloyatida afg'on harbiylari va Taliban guruhi orasida yuz bergan to'qnashuvda undan ko'proq amniyatiy kuchlar o'z jonini qo'ldan berib va yaralangan. Ismini olishdan uzr so'ragan amniyatiy maqomlardan birini Bek TV'ga aytishicha, mazkur viloyatning Oqcha va Xonaqo tumanlarida ikkala tomon orasida yuz bergan to'qnashuvlar oqibatida 3 harbiy o'z jonini qo'ldan berib va boshqa 9-tasi tan jarohat olgan. Aytilishicha, bu to'qnashuvlar davomida 7 talib ham halok bo'lib va yaralantirilgan. Jauzjon viloyatining oligostida olingan e'tiforda bir qator madaniy jamoatchilik faollari mamlakat bo'ylab tinchlik ta'minlanishini istaydi. Ushbu viloyatda faoliyat yuritayotgan madaniy faollarga ko'ra, tinchlik umum aholi orzusi. Shu uchun bu jarayonni amalga oshirish uchun har qanday fursatdan foydalanish kerak. Balx viloyatida 15 talib o'zlarini intihoriy moddasini portlashi bois halok bo'lgan. Mamlakat shimolidagi Shohin 209-chi qul urdu maqomlarini aytishicha, Taliban guruhining bir muhandisi mazkur viloyatning Dalotobod tumanida intihoriy moddalarni tuzatishini o'rgatish chog'i mavjud intihoriy modda portlagan. Natijada esa 15 talib halok bo'lgan. Taliblar bu to'g'rida nazar bermagan. Qunduz viloyatida afg'on harbiylari va Taliban guruhi orasida yuz bergan to'qnashuv va anjom topgan havoyi hujumlar oqibatida taliblar zarar ko'rgan. Bomir 217-chi qul urdusiga ko'ra, ushbu viloyatning Aliobod va Dashtarchi tumanlarida tomonlar orasida yuz bergan to'qnashuvlar va havoyi hujum oqibatida 24 talib halok bo'lib va 18 talib ham jarohat olgan. Taliban guruhi bu xabar haqida fikr bildirmagan. Hozir esa tashqi xabarlar. Druziylar rahbari Valid Junbalot daxil Lebanon parlamentining eski namoyandalari Fransiya davlati tomonidan olingan odimni Lebanonni qutqazish uchun eng so'nggi fursat deydi. Ammo bir qator media tarmoqlari bu amalni savol ostiga olgan. Junbalotga ko'ra, jamhur rais Emmanuel Macron tarixini qiziq kutib olish kerak. Biroq Al-Akhbar kundaligi Fransa Iron himoyatida bo'lgan guruhlardan orqadoshlik qilish jarayonini qonuniylashtirish maqsadida deb yozgan. Belarus saylovining natijasiga qarshi boshlangan e'tirozli namoyishlar o'tgan 6 haftadan beri davom topmoqda. Birlashgan Millatlar tashkiloti davlat e'tirozchilarga qarshi jabrga yuz keltirgan dedi. Namoyishlarni ushlaydigan harbiylarni surati yashirilgan va davlatning qaysi guruhiga tegishli ekanligi ma'lum emas. Hozir ham ayollar bu qurollarni tanish uchun kurashmoqda. Va Amerika Tashqi ishlar vaziri Mike Pompeo Guyon mamlakatining poytaxti Georgetown shahrida so'zlashar ekan, Amerika Venezuelada qonun hokimiyati va demokratiyani ta'minlanishini xohlaydi deb aytgan. Janubiy Amerikada qaror topgan Guyon safarida Pompeo nomashru qudratni egallagan Nicolas Maduro'ni qudratdan chetlanishi kerak deydi. Mezbon mamlakat jamhur raisi Irfon Ali bilan mushtarak matbuotiy anjumanda chiqqan Pompeo'ni aytishicha, Maduro muxaddara modda qochoqchilardan biri va xalq uni istamaydi. Aziz va hurmatli televizion ko'ruvchilar, bizni xabarlarimiz ana shulardan iborat edi. Mana uchrashguncha xayr, omon bo'ling.